Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Bir birodar so'raydilar, hozir ba'zilar ishi yurishmay qolsa yoki turmushga chiqolmay qolsa, boshqa biror mushkuloti bo'lganda, ba'zilar namoz o'qib, o'zi o'qimay, psixopasod bo'lib yurgan odamlar 10 xotincha oldiga o'tirib olib, chil yosin o'qitib, ayollar ba'zida 70 marta yosin o'qityapti ekan, qisqasi baxtini ochyapti ekan. Shu ishlar bid'at desak, qabul qilishmayapti, biror narsa deydilar. İnsanlar bir qiziqda Alloh subhanahu va taologa osiy bo'lib, yana Allohning ne'matidan foydalanib, Allohning ne'matiga erishmoqchi bo'ladi. Bu haqiqiy bir insof nazari bilan qarasangiz, aslida pastkashlik deyiladi. O'zi osiy. Ya'ni namoz o'qiydi, o'qimaydi, psixopasodni qilgan. Ayol bo'lsa hijob o'ramaydi, psixopasodni qilgan. Keyin borib Allohning ne'matiga erishmoqchi. Baxt saodatga erishmoqchi, rizqi keng bo'lmoqchi. Xo'p, nima bilan erishmoqchi yana desangiz, yana Alloh ne'mati bilan erishmoqchi. Qur'on bilan erishmoqchi. Uyalmaydimi inson? Harom ishni qilib, posiq bo'lib, tavba qilmasdan Allohning ne'mati bilan Alloh ne'matiga erishaman. Qanaqa yuz bor? Alloh taolo oyatda aytgandek, "Fama qadarulloha haqqa qadri." Bu insonlar Allohni haqiqiy qadrlamaydi deydi. Qadrini bilmaydi Alloh taolo. Yoki Alloh subhanahu va taoloni shunaqa qilib, nauzubillah, aldab o'zini ishingizni bitirib ketaman deb o'ylaysizmi? Dunyoda ba'zilarda ishini bitirib ketganingizdek. Inson bir dunyoda bir insondan bir haqqini olib bermay ketsa, qachon shuni qarab ko'chada uchratib qolsa, yuziga qarab olmay qochadi. Bahona topib ko'rmaslikka olib o'tib ketadi yoki. Nahot shu insonchalik Allohning qadri yo'qki, shuncha Alloh sizga farzlarni buyurgan, shuncha haromlarni qaytargan, shulardan tiyilmasdan, farzlarni qilmasdan uyalmay borib yana Allohning oldida o'tirib, xuddiki Allohning oldida o'tirgandek bo'lib Qur'onni eshitib, mening baxtim ochiladi deb qarab turishlik. Asli yo'q narsaga yana bu hech qayerda aytmagan sizga baxtingiz ochiladi yosin bilan deb. Qani keltirsin Qur'ondan bir oyat, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahih sunnatlaridan bir hadis yo'q hech qayerda. Yosin surasi baxt ochadi degan narsa. To'g'ri, Qur'on shifo, Qur'on saodat, to'g'ri. Lekin hadisda shuni bilib qo'yingki, Rasululloh aytganlar, "Al-Qur'on imma hujjatun lak aw imma hujja alayk." Qur'on bu sizning foydangizga hujjat yoki ziyoningizga hujjat. Shuni unutmang. Baxtingizni ochishga emas, faqat ziyoningizga ham hujjat bo'ladi. Kimdir aytishi mumkin, ha shunaqa qildik, mana ochilib ketdi, yopilib ketdi baxtlar. Inson o'ylashi mumkin, mana ochilib ketyapti deb. Bunda bu oyatni eshitib qo'ying. Alloh taolo aytadiki: "Ayahsabuna annama numiduhum min mali va banin nusari'u lahum fil khayrat bal la yash'urun." Biz ularga mol dunyolar bilan, bola chaqalar bilan madad beraversak, yaxshiliklarni bizga Alloh musobaqa qilib, shoshilib Alloh bizga yaxshilik beryapti deb o'ylashami degan. Balki ular sezmaydilar. Odamlar hozir shunaqa. Ha, Robbim berdi mana deydi. O'zi fosiq. Bid'at bilan yana talab qilgan bu. Baxtini ham, rizqini ham. Mol dunyoni ham berdi mana deydi. Bola chaqani ham berdi mana shuni qilgandik deydi. Ana shunaqa qilib yaxshiliklarda musobaqa qilishib, ya'ni shoshilib Alloh bizga yaxshilik beryapti deb o'ylaysizlarmi degan. Balki sezmaydilar degan. Nimani sezmaydilar? Boshqa oyatda aytganidek, "Innama yuridullohu an yu'azzibahum biha." Shu mol dunyo bola chaqasi bilan Alloh uni azoblashni istaydi. Mana shunaqa qilib baxti ochilar, erga ham tegar, uylanar. Keyin keladi 3 kundan keyin xotinimni 1000 taloq qildim, qum taloq qildim deb. Xotini ham keladi, erim so'yaman dedi. Erim odam o'rnida ko'rmaydi. Erim adolat qilmaydi, erim unaqa qiladi, erim bunaqa qiladi deb ko'tarib keladi keyin gap. Nega? Alloh azoblayapti ularni shunaqa harom yo'l bilan hayotni boshlagandan keyin. Allohni ma'siyati bilan ne'matga erishaman deb o'ylaydimi? Allohga qaytmasdan turib yurisha olmaysiz. Fafirru ilalloh degan. Allohga qaytinglar. Bu insonlar qiziq, hozir boshiga balo kelsa polbinga chopadi, baxshiga chopadi. Alloh subhanahu va taolo oyatda nima degan? Falawla idza ja'ahum ba'suna tadarra'u. Bizda bir azobimiz kelsa, tavba tazarru qilsa bo'lmasmi ular degan. Baxshiga chopsin degani yo'q, polbinga chopsin degani yo'q.
Azobimiz kelsa tavba tazarru qilsa bo'lmasmidi? Lekin mana qarang, davomida ham aytib qo'yganki, "Valakin qasat qulubu." Qalblari qotib ketganda ulardi. Va zayyana lahumush shaytonu ma kanu ya'malun. Qilayotgan amalini shayton ularga ziynatlab qo'ygan. Ha, yaxshisan, zo'rsan. Uni shaytonlari ham, odam shaytonlari ham bor. O'sha o'qib qo'yayotgan baxshilari. Allohdan qo'rqmasdan Allohning kalomini shunaqa bid'at xurofotga sotib dunyo yeyotgan odamlar. Ishtaro bi ayatillahi thamanan qalila. Allohning oyatlarini azmiz matohga sotadiganlar. Ana shular ham ularga inson shayton bo'lib ziynatlaydi. Zayyana lahumush shaytonu ma kanu ya'malun deydi. Qilayotgan amallarida ularga shaytonlar ziynatlab beradi. Zo'r ish qilyapsizlar deydi. Qalbi qotib ketgan aslida. Allohga tavba tazarru qilishni o'rniga baxshiga qiladi tavba tazarruni bor. Xuddiki nasroniylarga o'xshaydi. Gunoh qilib qo'ysa, cherkovga borib olib, panjara orqasidan turib olib, "Pirim meni kechiring, bu tam kechirdim" deb. Ana shunaqa qiladigan nasroniylarga o'xshaydi. Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Va qad akhadnahum bil azab famastakanu li robbihim wa ma yatazarru." Biz ularni azob bilan ushlasak, Robbisiga tavba tazarru qilmadi deydi. Alloh sizga nega azobni jo'natadi? Nega baloni jo'natadi? Nega baxtingizni kechiktiradi? Nega baxtingizni ochmaydi? Nega rizqingizni ochmaydi? Qilsin tavbani deydi, gunohidan tiyilsin, farzni qilsin, ibodat qilsin. Alloh nima qiladi bo'lsa sizni azoblab? Ma yaf'alullohu bi'azabikum in shakartum va amantum. Shukr qilsanglar, iymon keltirsanglar, sizlarni azoblab nima qilaman degan. Azoblayaptimi sizni gunohingiz uchun, ba'zi gunohlaringiz uchun sizga ko'zingizni ochib bir tottirib qo'ymoqchi gunohni jazosini. Tavba qilish kerak. U pirga o'qitgandan foyda yo'q, baxshiga o'qitgandan. Bu bid'at u ishlar. Foyda bermaydi. Ha, endi bu shariat ko'rsatmalariga bo'ysunmaydi-da, tilini bir qarish qilib o'zicha keyin shariatdan gapiradi yana. Ba'zilarga hozir mana shu savolda ikkinchi qismida aytilgan narsa, baxti ochilmayapti ekan, borib baxshiga o'qitaylik deydi. Baxshiga o'qitishdi. Bid'at desangiz yoqmaydi. Shariatda aytsangiz yoqmaydi. Ha, bir insonni shu turmushga bir ayol turmushga chiqa olmayotgan bo'lsa, bir qiz turmushga chiqa olmayotgan bo'lsa, nima qilish kerak shariatda mana ko'rsatgan yo'lini. Birinchidan o'sha otani, onani zimmasidagi vazifa bo'ladi. Kuyov topish kerak. Kibr qilib, manmanlik qilib, kibr otiga minib olib o'tiravermaydi. Bizni qizimiz o'zi unaqa, bizni qizimiz bunaqa deb inson kibrdan tushmasdan, kelgan ketganga bermasdan, kerak bo'lsa o'zi izlab topish kerak bo'ladi ota. Bunaqa gapirsangiz hozir o'zlaricha rashkka tutib ketadi, qaraysizki, lekin pinhona u qizlar qilayotgan ishini qilib yuribdi. Shariatni gapirsangiz yoqmaydi. Ma'siyatga botib yotsa, indamay yuraveradi ko'rmaslikka olib. Ha, shariatda mana siz shunchalik payg'ambarlardan-da rashklimisiz? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarini qizlarini Aliga taklif qilganlar. Uylanmana deganlar. Ha, qizni birovga taklif qiling, meni qizim bor, mana shu uylan shuni deng. Olib yuravermasdan kim kelsa beraman deb kibr qilib. Yoki yo'qda kelsa ham otan tushsa ham egaradan tushmasa ham qaytarib olib bo'lmaydi menga deb. Yoki siz Shuayb alayhisalomdan da rashklimisiz yoki odoblimisiz yoki oriyatlimisiz? Shuayb alayhisalom nima qilganlar? Musa alayhisalom kelib Shuayb alayhisalomning ikkita qizini qo'ylarini sug'orib beradi. Shunda qizlar borib Shuayb alayhisalomga aytishadi: "Biz mana shunaqa qo'ylarimizni sug'ora olmay o'tirganingda bir inson kelib bizga qo'ylarni sug'orib berdi" deydi. Chaqir deydi. Borib chaqirib keladi. Alloh subhanahu va taolo qarang oyatda nima deydi? Ayollar ham shuni tushunib olsin mana shu yerda mana. Baxti ochilmayotganlar. Tushunib olsin baxt qayerdan keladi mana. Yugurib borib tanishaylik, yaxshi yigit demaydi. Nima deydi? Inna faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Alloh taolo oyatda aytgan. Haligi ikkita qizni biri hayo bilan yurib keldi, sekin yurib keldi Musa alayhisalom oldiga. Qarang, hayo bilan. Hayoni lozim tutish kerak baxti ochilish uchun. Iffati saqlab hayoni lozim tutish kerak. Ja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Hayo bilan bir keldi. Aytdiki, nima dedi? Inna abi yuridu an yajziyaka ajran ma saqaytalana. Bizga mana shu sug'orib berganingiz evaziga qo'ylarni otam sizga bir mukofot bermoqchi, otamga qarang dedi. Ana shunaqa ishni darvozasidan kelish kerak. Otadan yashirib, tanishib olib, keyin qochib ketamiz deb, otadan yashirib, endi baxtli hayot kechiramiz, kinoni ko'rib olib, ta'sirlanib, o'laman kuyaman qilmasdan eshikdan kelish kerak. Ha, hech qisi yo'q.
Yaxshi ko'rdingizmi bittani? Hech qanday muammo yo'q. Mana hayo bilan ish qiling. Bunaqa orqadan pinhona suhbatlashib gaplashib yurmasdan hayo bilan ish qiling. Tamom. Otaga ayting, mana shu bir inson bor ekan, yaxshi yigit ekan deb shama qilib qo'ying. Qanaqa aytaman desangiz, yuravering baxtingiz yopilib baxshiga borib. Hech qanaqa hayosizlik emas bu. Ha shu bir yaxshi yigit ekan, shu deb qo'ying, shama qilib, esi bo'lsa shu ota ham tushunsin shundan. Qizini keyin ma'siyatga boshlamasin. Musa alayhisolamga kelib shunaqa dedi. Musa alayhisolam bordilar. Musa alayhisolam borgandan keyin Shuayb alayhisolam nima dedi? Inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hatayna ala an ta'jurani 8 hijaj. Men mana shu bitta qizimni senga, ikkita qizimni birini senga nikohlamoqchiman dedi. O'zi taklif qilyapti mana. Hech qanaqa hayosizlik emas bu. Oriyat emas o'zicha. Kibr emas bu mana. Ana shunaqa narsalar shar'iy choralar yo'qolgani uchun odamlar o'zlaricha mana o'zlari eplolmay qolgan qizlarini. Vaqt soati yetganda kerak bo'lsa birovga taklif qilishdan hech qanday mo'niligi yo'q. Umar roziyallohu anhu mana. Ma'lum qanaqa rashkli, qanaqangi shunaqa shijoatli odam bo'lganlar. Lekin Imom Buxoriyda hadis kelgan. Umar roziyallohu anhuning qizlari Hafsa onamiz erlari vafot etib beva bo'lib qolgan payt. Yuravermagan endi 40 ga kirib 60 ga kirguncha beva bo'ldi endi bo'ldi qizim deb hech kimga bermasdan qo'ltiqlab validi zimmasidagi farz vali ota yoki amaki yoki aka yoki ukalar singli qizi o'shalarni bir joyga topib yo'llab qo'yish kerak bo'ladi, izlab. Toki qiz o'sha ayol o'zicha izlamasin, chiqib olib internetdan boshqadan. Umar roziyallohu anhu Abu Bakr Siddiqning oldiga boradi. Qizim Hafsani uylan deydi. Umardek shunaqa rashkli inson. Abu Bakr indamay ketaveradilar. Usmon roziyallohu anhu oldiga boradi. Qizim Hafsaga uylan deydi. Usmon roziyallohu anhu istixora qilib ko'raman deydi. Bir pasdan keyin keladi-da, shu kunlarda uylana olmas ekanman deydi. Yana g'azabi chiqadi Usmonni. Umar roziyallohu anhuni. Shunda bir pasdan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari sovchi qo'yadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uylanadilar Hafsa onamizga. Abu Bakr kelib aytadi shunda, sen xafa bo'lding-a mendan, rad qilib indamay ketaverganman dedi. Ha dedi. Xafa bo'ldim dedi. Yani qizini taklif qilsa indamay, yani yo'q ham demasdan indamay ketaversa. Hatto istixora ham qilaman demasa, yani xafa bo'laman dedi. Abu Bakr roziyallohu anhu aytadilar-ki, men hech qanaqa arad yoki boshqa qilganim yo'q, faqat Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'rab yurganini eshitgandim deydi. Shuning uchun Rasulullohdan oldin bir narsa qila olmadim. Agar Rasululloh rad qilganda uylanardim deydi. Hech qanaqa muammolik yo'q mana. Birodariga uylandi mana qizini taklif qilsa agar. Olib yuraverib, uni keyin fahshga munkarga tiqib, uni ham gunohkor qilib, boshqani ham gunohkor qilmasdan, baxshiga olib bormasdan, shirk qilib, uni oxiratini ham kuydirib. Agar kerak bo'lsa, ayol o'zini taklif qilishida ham gunohkor yo'q. Imom Buxoriyda hadis keldi. Sahl radhiyallohu anhu. Ja'at imra'atun ila nabiy sollallohu alayhi vasallam faqalat ya Rasululloh habtu nafsi lak. Bir ayol keldi Rasulullohga, ya Rasululloh o'zimni sizga men baxshida qildim dedi. Shu hadisni Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilganda, Anasning bir qizlari, bu buncha hayosiz ayol ekan bu devoradi. Ayol kishi kelib, ha qilib o'zini hayosizlik qilib o'zimni sizga topshirdim, uylaning menga deydi. Shunda Anas radhiyallohu anhu aytadilar, sendan yaxshi bu deydi. Nega? Chunki gohida ba'zilar o'zlaricha shunaqa hayolikda, lekin pinhona qolganda qarasangiz, bilgan ishini qiladi. Shunaqa qilib harom xarishni qilmaylik deb to'g'ri kelib, hammani ko'z o'ngida, mana menga shu mana uylansak uylan dedi. Hech unaqa pinhona harom xarish bo'lgan yo'q. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir pas qarab turdilar-da, boshlarini chayqadilar. Ya'ni rag'batlari yo'qdek qilib. Bir sahobiy turdi, ya Rasululloh xohlamasangiz menga uylantirib qo'ying dedi. Mana shunaqa variantlar chiqadi keyinchalik, ya'ni. Xo'p, inson o'zi uylangiz kelmasa taklif qiladi, mana bu birodar bor uylanmoqchi bo'lgan, shunga nikohlang deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keyin nimang bor topki biron nima dedilar. Har inson borib hech narsa topa olmay keldi. Mahrga biron nima ber dedi. Iltamisu walau khataman min hadid. Temirdan bo'lsa ham o'zik ber dedilar. Borib sahobiy temirdan ham o'zik topa olmay keldi. Qarayman, uylanaver ekan, hech vaqosi yo'q bo'lsa ham. Allohga tavakkal qilib bir narsani umid qilib Alloh taolodan bir sababni bir uylanishlik ham bir rizqqa sabab bu aslida. Uylanadi.
Alloh taolo oyatda aytgan: "Ankihul ayyama minkum was-solihin min ibadikum va imaikum." O'zlaringni bevalarni nikohlanglar. Xotinsiz erkaklarga ham xotin topinglar. Va qullaringga ham hattoki solihlarga va qullaringga shunaqa juft topinglar. Faqir bo'lsalar Alloh boy qilib qo'yadi degan. Abu Bakr Umar roziyallohu anhu boya tafsirda shunaqa aytgan. Kim agar rizqi ko'paymoqchi bo'lsa uylansin degan. Bu ham hissiy narsa, buni hissiy tushunsak ham bo'ladi. Uylanguncha yotadi, hatto qornim to'yatdi deydi. Ha, uylangandan keyin haligi insonda endi harakat boshlanadi. Oyoq kuygan tovuqda keyin yugurib ishlashga harakat qiladi, bo'lmasa tanbal bo'lib yotaveradi. Uylantirib qo'ying, mana o'z kunini o'zi ko'rib ketadi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana hech vaqoim yo'q desa ham uylanaman desa uylantirgan mana. Bor temirdan bo'lsa ham o'zik topki. Hech vaqo yo'q, temirdan o'zik topa olmayapti. Mahrga. Hamma erkak ham ayol ham shuni tushunish kerak. Yuravermasdan bir-birini gunohkor qilib. Alhamdulillah bu darajada hozir faxrlik zamonda yashayotganimiz yo'q. Temirdan bir o'zik ham topa olmaydigan darajada. Ha, bitta o'zik qancha turadi? Bitta o'zik bering, mahr bo'ldi mana. Rasululloh temirdan deyapti shunda. O'shani ham topa olmagan. Ya Rasululloh bitta ishtonim bor, izorim degan. Ha, izoring berib o'zing yalang'och o'tirasan deganlar. Sen kiysang unga yo'q, u kiysa senga yo'q. Bitta ishtoni bor, ustida ridosi ham yo'q, ko'ylagi ham yo'q hattoki mana. Ha, bir yigitlar uylanaman desa hozir bosh oyoq sarpo ming dollarlik kostyum shimlar. Yo'q, o'shanda ham yetmaydi. 10 ming dollarlik kiyish kerak. Ishtonda boshqa hech narsasi yo'q, ko'ylagi ham yo'q ustida mana uylanyapti. Kuyov mana. Kelin ham rozi, qarab turibdi mana. Ha, baxtli hayot shunga taqaladimi? Kiyim-kechakka, latta puttaga, tillaga. Shunaqa qilib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi inson hech vaqosi yo'q bo'lganda, "Ha, bor mana Qur'oningni shu ta'lim berasan, shunga shuni evaziga seni nikohladim" deb uylantirib yuborgan. Hech vaqo yo'q mana qarang. Xo'p, bu darajada emas, hayotimiz to'g'ri hozirgi kunda. Endi bu zamon boshqa zamon deyishingiz mumkin. Lekin inson bilan o'zini qiynamasdan, birovni ham qiynamasdan odamlar shar'iy uslubda mana yo'lda qo'llasin. Unaqa bidat xurofotlar ana shunda tugaydi, vallohu alam.